Pishilmagan buqa, to'y, qo'chqor go'shtdan trenddagi moshki shirini tayyorlaymiz. Buxoroning faqat bitta joyda tayyorlanadigan o'sha mashhur trenddagi moshki shirini tayyorlash uchun ko'p miqdorda go'sht solinar ekan. Moshki shiri erkaklarning iligini to'ldiradi. Buqa, po'stumba, qo'chqor go'shti qovurilib, piyoz, ziravorlar, qazi hamda kam miqdorda moshni tashlab, 1 kun davomida o'tinda pishirishar ekan. Eng qizig'i 1 kilo moshga 10 kilo go'sht solinar ekan. Bunaqasini faqat Buxorodan topasiz. Dudda pishgan amerikanskiy smoker bu taom faqat bitta joyda Ibrohim otada tayyorlanar ekan. O'rik daraxtining tutunida pishgan go'sht O'rta Osiyoda yagonadir. Eng ajoyibi bu joyda yangi so'yilgan to'y go'shti hamda qazilardan haqiqiy qozoqcha beshbarmoqni pishirishar ekan. Buxoro shahri ichida sandal o'tov deysizmi mana sizga? Issiqqina o'tovlar, qishki 100 kishilik zal hamda qulay tapchanlar ichida energiyaga boy moshki shiri, smoker, beshbarmoq tanovul qilishga nima yetsin? Va nihoyat o'sha mashhur moshki shiri, beshbarmoq hamda smokerlarimiz tayyor. Bu moshki shirining ustiga dudlangan dumba, ezilgan qurt hamda qazilarni solingandanmi ko'rishingiz bilan ishtahani o'zi uyg'onar ekan. Bu videoni Toshkentga borib moshki shiri yeydigan do'stingizga yuborib qo'ying. U bilsin Buxoroda shunaqa taom borligini. Moshki shirlarimiz har kuni 18:00 dan boshlab issiq holda mehmonlarimizga